Hammaga salom obunachilar. Bugun sizlar bilan Roundup-ni birinchi unitini o'tamiz. A va N. Undosh harflariga A qo'yiladi, unlilarga esa N. Masalan, birinchi mashqqa biskvit deb yozgan ekan, o'sha yoqqa A qo'yilgan. Chunki undosh. Ikkinchisi ham undoshligi uchun A qo'yamiz. A'ni belgilaymiz. Uchinchisi apple. Apple o'sha unli, shuning uchun N. N'ni belgilaymiz. Kechirasizlar, xato ketib qolyapti. Mana N. Pineapple undosh. Onion unli. A bo'ladi, shuning N bo'ladi. Tomato undosh. A. Egg unli. N. Lemon ham unli. Undosh. Shuning uchun A belgisi bo'ladi. Orange. O unli. N. Watermelon undosh. A bo'ladi. A. Olive N bo'ladi, unli, chunki sandwich undosh, shunga A bo'ladi. Va birinchi mashqimiz tugadi. Endi esa ikkinchi mashqqa o'tamiz. Ikkinchi mashq so'zlarni yozib chiqish. Eagle'ga man ptichka qo'ysam N bo'ladi, minus qilsam A bo'ladi. Boshladik. Plus bu A, N bu plus, A esa undosh, minus, oval. Bu ham N bo'ladi. Monkey. Bu undosh minus bo'ladi. Elephant. Plus. Menga o'xshab plus qo'ymanglar. Plus bu N. Minus bu A. Giraffe. Ham undosh A bo'ladi. Ostrich unli. Shuning uchun plus N. Zebra undosh, minus qo'yamiz. Lion sher ham undosh. Shunga chiziqcha tortamiz. Tiger. Bu ham undosh. Iguana. Bunga ptichka qo'yamiz, chunki unli kelyapti. N bu ptichkalar, minus bu undoshlar. Alligator. Bunga ham plus. Shu bilan ikkinchi mashq ham tugadi. Endi uchinchi mashqqa o'tamiz. Bu yerda bizga pencil, ruchkalar qo'yib chiqinglar degan ekan. Men chiziq tortishda qo'yaman, siz o'zingiz o'shalarni yozing. Pencil, bag, keyin ruler, notebook, book, pen. Bo'ldi. Ularni sariqda chizaman. Unlilarni. Eraser. Mana eraser bilan atlas. Shu bilan bugungi mavzuyimiz tugadi. Ertangi darsimizda bu plus ko'plikni o'tamiz. Xayr, sog' bo'lasizlar.